Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Bizani navbatdagi kvartiramiz ana remont ishlari bitdi. Bu kvartiramiz 136 kvadrat metrdan iborat novostroyka. Muqimiy ko'chasida joylashgan Golden House Parisian turar joy kompleksida. 5 xonali kvartira. Bu kvartiramizni ko'rib turganingizdek, planirovkasi ajoyib. Ichidan kirganda tambur, oyoqlarning tagi kafel qilingan, prixoshkaga shkaflar qilingan va bino tomonida kir mashina joylashadi. Aha. Qo'yishmagan. Xo'p. Tamburdan kirgandan keyin katta xol. Mana xolimizni o'ng tomondan boshlaydigan bo'lsak, birinchi eshik sanozel, ikkinchisi detski, uchinchisi spaniya vzrosli. Va zal to'g'rimizda bu yerda oshxonamiz va yana bitta spalniy va sanuzel. Keling, mana shu yerdan boshlaymiz. Bu sanuzelimiz bu spanniyimizda da hamma shkaflari stroyni shkaf qilingan. Shinam hop, endi bu xonani xonaliklariga keladigan bo'lsak, bu xonamizda xonaga kirgandan keyin futuratorimiz bor, yoqtuv yetgandan keyin yoqtuvdan keyin o'sha borib chiroq o'chirish kelingan holatda bu yerda devishli sistema qilingan, bu yerdan o'chirsa bo'ladi. Mana bunaqa dizaynerski chiroyli bralar qo'yilgan. Ramkalarni ichida ham oynalar ishlatilgan mana. Xolda o'zgacha uslub.